Yashirin iqtisodiyot bozor munosabatlarida turlicha ko'rinishda namoyon bo'ladi. Masalan, ichki bozorga chetdan noqonuniy yo'llar bilan kirib kelgan tovar, tabiiyki, iste'molchiga yetib borguniga qadar bo'ladigan barcha bosqichlarda qo'shtirnoq ichida, soyada qoladi. Xususan, tovarlarni olib kirishda bojxona to'lovlaridan qochish. Buning uchun amalda ayrim xomashyo va tovarlar uchun joriy qilingan bojxona imtiyozlarini suiiste'mol qilish shubhasiz xufiyona iqtisodiyotga eshik ochadi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi tezkor tuzilmalar tomonidan Bojxona qo'mitasining targetlash va xavflarni monitoring qilish boshqarmasi bilan hamkorlikda fosh qilingan bojxona qonunbuzilish holatini ham hech ikkilanmay bojxona imtiyozlaridan qing'ir maqsadlarda foydalanishga urinish deb baholash mumkin. Joriy yilning 9-fevral kuni yallama chegara bojxona posti orqali respublikamizga kirib kelgan yuk avtotransport vositasiga hujjatlarga ko'ra poyabzal ishlab chiqarishda foydalaniladigan taglik, ichki qism, bo'yoq kabi 3 turdagi salkam 16 tonna tovar ortib Bir qarashda hammasi risoladagidek, qiymati 3 milliard 852 million so'mni tashkil qiluvchi mazkur tovarlarning barchasini go'yoki shippak ishlab chiqarishda foydalaniladigan xomashyo sifatida malakalab, bemalol bojxona to'lovlaridan ozod etgan holda olib kirish mumkin. Aslida-chi? Bojxona ko'rigi davomida yuk mashinasiga ortilgan 100 kg og'irlikdagi yorliqlar va shippaklarni o'rashga mo'ljallangan 538 kg og'irlikdagi polietilen paketlardan xulosa qilsa bo'ladiki, ushbu tovarlar aslida butun tovar, ya'ni yig'ilmagan tayyor shippak hisoblanadi. Buni Markaziy bojxona laboratoriyasi ekspertlari ham tasdiqlashdi. Bu tapchika xomashyosi 2-3 elementdan iborat bo'lib, tapchikani ustki qismi ko'rishimiz mumkin, qisradigan qismlari bor. Tapchikaning past qismi teshiklari tayyor holatda keltirilgan. Shuningdek, tapchika uchun logotip olib keltirilgan. Bu logotipni klei orqali bunda 10 so harakat bilan ajratish mumkin. Klei orqali bu qismiga yopishtirish imkoniyati mavjud. Shuningdek, tapchikaning o'zini maxsus bir texnikasiz oddiy qo'l uslubida ham bir-biriga qistirish imkoniyati mavjud. Ko'rib turganingizdagi tapchikani bizi qo'lda hech qanaqa maxsus uskunasiz o'zini yig'ish imkoniyatimiz mavjud ekan. Tiftenni 2A interpretatsiya qoidasi bo'yicha agar qismlardan iborat holatda tayyor tovar hosil qiluvchi bu mahsulot olib kelinsa, uni bitta tovar sifatida taqsimlash haqida asosiy interpretatsiya qoidasida kiritilgan. Ya'ni bunda ushbu tovarlar respublikamiz hududida shippak ishlab chiqarishning texnologik jarayonlarida ishtirok etmaydi. Ularni shunchaki qo'lda yig'ib ham tayyor holatga keltirish mumkin. Shunday qilib, yig'ilmagan 71400 juft tayyor shippaklarni bojxona yuk deklaratsiyasida poyabzal qismlar sifatida ko'rsatish orqali 3 milliard 142 million so'mlik bojxona to'lovlaridan qochish rejasi o'z vaqtida fosh qilindi. Hozirda ushbu tovarlar vaqtincha saqlovga olinib, holat yuzasidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda.